Assalomu alaykum. Mana navbatdagi darvozamiz Namangan shahar. Tashko'lani oldi Xurmozor ko'chaga ko'rinadi mana. Tagi ikkita yoni shiveller, 8 ga 4 2 stenka profilda bo'lgan, lestlari 1.8 plusовой shumizolatsiya bo'lgan. Ichilariga steklovata solingan, 2 ga 2, umuman parash material ishlamagan, hammasi qalin bo'lgan. High-tech darvozamiz. Ruchkalarni ham toza zubr zamon qo'yib berganmiz, mana yopilishlari. Hop, klientimizga bonus qilib mana bunaqa sekretni qo'yib berganmiz ichkaridan. Hop, yana bitta bonusimiz bor. Sentr zamon qulflangan mahal. Mana bu yerdan bekitib qo'yasiz. Shunda bu uy ichidagi odam ochib chiqib ketmasligi uchun qulflarni qo'yib berganmiz. Orqa taraf silliq bo'lgan. Lista profilda umuman uloq tushmagan. Hop, o'rta stoykamiz, taxiya, pastlari fonni 8 12 2 1 stenka profilda bo'lgan.